Bir kuni men bir odamga tijorat takliflarini yozib berganimda u buni rad etib mening treninglarimni sotib olgan edi. O'shanda o'zimga hali kichkina odam ekanman degandim. Bu narsalar odamlar seni tushunmaganidan emas, yoki bular ularga kerak emasligidan ham emas. Shunchaki sen kichkina odamsan. Men o'ylab o'z ustimda ishlashim kerak ekanligini tushunganman. Shunchaki o'sish kerak. Hamma muammo bizning o'zimizda. Shuning uchun mana shu 5 kun davomida men sizlar haqingizda gapiraman. Ayrim hollarda men sizlardan qandaydir harakatlarni qilishingizni so'rab qolaman. Siz qanday qilib konspekt qilish va uni o'qishni bilasiz, shundaymi? Juda yaxshi. O'ng qo'lingizni ko'tarib ortimdan qaytaring. Eng qimmat aktiv bu sizning fe'lingiz. Oltin bet deb belgilab qo'ying. Ha azizlar, daftaringizda oltin bet degan joy bo'lsin va u yerga mana shunday deb yozing. Dangasalik qilmasdan yozing. Eng qimmat aktiv bu mening fe'limdir. Do'stlarim, sizning fe'lingiz sizning eng qimmat aktivingiz hisoblanadi. Ayrim odamlar shunday deydi. Mening fe'lim shundoq ham yaxshi-ku. Bilasizmi, odamlar hech qachon o'zini yomon deb bilmaydi. Hamma odamlar shunday fikrda. Nima deb o'ylaysiz? Iqtidor muhimmi yoki fe'l? Mana shu gapimga qo'shilasizmi? Qaysarlik va bir so'zlilik va ishonch qo'shimchasiga. Iqtidordan oldin turishiga qo'shilasizmi? Qaysarlik va bir so'zlilik. Buni oltin betimizga yozib qo'ying iltimos. Qaysarlik va bir so'zlilik va ishonch iqtidordan muhimdir. Bu bilan men nima demoqchiman? Men shunday odamlarni ko'rganmanki, ular super iqtidor egasidir, ammo iqtidorini to'g'ri yo'lda ishlata olmaydi. Qaysarlik, bir so'zlilik va ishonch iqtidordan oldin turadi. Men hayotda juda ham ko'p iqtidorli yigitlarni ko'rganman. Rosa ham kuchli iqtidor egalarini ko'rganman. Ammo ularda mana shu fe'l yo'qligi tufayli bir so'zlilik, qaysarlik va ishonch, undan tashqari boshlab qo'ygan ishini oxiriga yetkazish uchun sabr yetmaganligi tufayli ana shunday iqtidor egalari ko'chada yuribdi. Ular juda ham zo'r iqtidor egalari, lekin ulardan foyda yo'q, chunki ular o'zlariga ishonmaydi. Ular senga "Ha, bu yaxshi ish, nima meni bilmaydi deb o'yladingmi?" deydi. Nima deyishingdan qat'iy nazar, ular "Men buni bilaman" deb javob beradi. Lekin hayotda hech narsaga erisha olmaydi, chunki ularning fe'li juda ham kuchsiz.